في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى. Ey o'g'irvachcha, seni ko'chada hurmating baland bo'lsa ham, xohlaganingni qilsang ham, Alloh ochiq oydin aytyapti. Agar barchangiz qandaydir bir bo'lagingiz emas, barchangiz yig'ilib bu ishlarni qilsangiz ham, eng taniqli jinoyatchi bo'lib yetishsangiz ham, Sof-savdo o'z mijozlariga Moskva, Peter va Toshkentda adresgacha dostavka xizmatini yo'lga qo'ydi. Endi zakazni uyingizgacha olib boramiz. Bizda barcha kasalliklarga davo bo'ladigan Alhadiya, ya'ni qora sedana tabletkasi eng arzon narxda. Gemoroyni, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, soch va soqolni 2 oyda chiqaradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, 20 kunda 8 kg semirtiradigan yoki aksincha ozdiradigan mahsulotlar. Eng arzon narxda dostavka adresgacha. Allohning sendan hech qanday qarzi yo'q. Allohning sendan hech qanday qarzi yo'q. Alloh subhanahu va taoloning senga hech qanday ehtiyoji yo'q. Alloh subhanahu va taolo sening ibodatingga muhtoj emas. Alloh sening ro'zangga muhtoj emas. Alloh sening pullaringga muhtoj emas. Alloh sening vaqtingga muhtoj emas. Alloh subhanahu va taolo sening da'vatingga muhtoj emas. Allohga sening soqoling kerak emas. Allohga hech nimaning keragi yo'q. Alloh subhanahu va taolo hech kim va hech nimaga muhtoj emas. Biz Allohga muhtojmiz. O'zingni aldama. Shaytonga boshingni aylantirishiga yo'l qo'yma. Sahih hadisda, Hadisul Qudusiyda Alloh shunday deydi: "Ya ibadi." Bunda Alloh kimga murojaat qilyapti? Alloh "Ya ibadi", ya'ni "Ey mening qullarim, agar sizlarning avvalgingiz va oxirgingiz, xoh u inson bo'lsin, xoh jin, agar sizlar bir joyga yig'ilsangizlar, hammangiz menga ibodat qilish uchun yig'ilsangizlar va menga ibodat qilsangizlar va qayta ibodat qilsangizlar, eng toza qalb ila ibodat qilsangizlar ham, mening ulug'ligimni zarracha ham hech qancha oshirib qo'ya olmaysizlar va kamaytira olmaysizlar ham." Eshiting ey o'g'rilar. Ya ibadi, ey mening qullarim, agar sizlar hammangizlar inson u jinlar, agar barchangiz bir joyga yig'ilib va barchangiz gunoh qilsangiz, o'g'irlik, narkotik tarqatsangiz, tanangizni sotsangiz, ey o'g'irvachcha, seni ko'chada hurmating baland bo'lsa ham, xohlaganingni qilsang ham, Alloh ochiq oydin aytyapti. Agar barchangiz qandaydir bir bo'lagingiz emas, barchangiz yig'ilib bu ishlarni qilsangiz ham, eng taniqli jinoyatchi bo'lib yetishsangiz ham, bu ishingiz mening hokimligimni zarracha ham kamaytira olmaydi. Hech qanday tarzda. Alloh hech kimga muhtoj emas. Alloh hech kimga muhtoj emas. Alloh al-Malik, u behojat. Sizlar o'zingiz Allohga muhtojsiz. Sahih hadisga ko'ra, Allohning rasuli o'z sahobalari bilan turganlarida shunday deganlar: "Sizlarga ko'rish man etilgan narsalarni ko'raman va sizlarga man etilgan narsalarni eshitaman." Ular aytdilar: "Osmon g'ichirladi va g'ichirlashda ham haqli edi." Sahobalar hayron bo'lib: "Bu nimani anglatadi, ey Allohning rasuli? Nima degani bu osmonning g'ichirlashi? Bu nima degani yetti osmon g'ichirlashi?" Astronomiya haqida insoniyatga ma'lum bo'lgani asl haqiqatning 1%ini ham tashkil etmaydi. Bizning quyosh sistemamiz, bizning galaktikamiz, millionlagan galaktikalardan faqat bittasi xolos. Bir olim aytadi: "Agar galaktikamizdagi yulduzlar nomlarini aytib chiqishga har biriga 1 soniyadan berilganida edi, bu uchun 300 trillion yil kerak bo'lardi. Shunda ham barcha yulduzlarni sanab bo'lmas edik. Bu faqat birinchi osmon haqida. Allohning rasuli sallallohu alayhi va sallam: "Barcha osmonlar g'ichirladi va ular g'ichirlashda ham haqli edilar. Nega? Bu g'ichirlashga nima sabab bo'ldi, ey Allohning rasuli?" dedilar. Bilasizlarki, ba'zida biror narsaning ustiga og'ir yuk tushsa va qandaydir bosimni ko'tara olmasa, u g'ichirlaydi va ovoz chiqaradi. Allohning rasuli aytdilar: "Bu bosimni yetti osmon ham ko'tara olmaydi." "Qanday bosim bu?" ular javob berdilar. "Butun osmon bo'ylab to'rt barmoq ham sig'maydigan zichlikda Allohga ibodat qilish uchun farishtalar yig'ilganligi sababdir."
Sen ise Allah mening pullarimga muhtoj deb hisoblaysanmi? Allah senin ibodatingni qilishing haqida o'ylaydi deb hisoblaysanmi? Farishtalar Allohga sajda qilayotganlarida butun osmonlar qatlamida 4 barmoqlik ham joy yo'q bo'lsa, ular yaratilganlaridan beri uzluksiz Allohga sajda qiladilar. Ularning boshqa hech nima bilan ishlari yo'q. Milliard yillar davomida ular faqat uzluksiz sajdada bo'ladilar. Ular Allohga sajda qilayotib nima deydilar? Ey Robbim, bizni kechir. Kechir bizni ya Alloh. Biz sening haqqingni ado qila olmadik. Biz senga buyurganingdek ibodatda bo'la olmadik. Hadis Qudusiyda Alloh subhanahu va taolo shunday deydi: Ya ibadi, ey mening qullarim, sizlar och qolasizlar va men sizlarni rizqlantiraman. Har biringiz och qolasiz va men sizlarga rizq ulashaman. Ovqat sotib olib men o'zimni o'zim to'ydiryapman deb o'ylayapsanmi? Sen xato qilyapsan. Alloh seni rizqlantirdi. Alloh. Odamlar ovqatga qarab kibrlanadi va men uni yemayman, buni yemayman, men parhezdaman, faqat Alloh senga yegulik beradi. Alloh aytadi: "Ey mening qullarim, sizlarni barchangizni oyog'ingizgacha kiyim bilan men rizqlantiraman. Alloh sizlar uchun tog'larni joyidan qo'zg'ata oladi." U Alloh, u o'sha Allohdir. U Alloh Musa alayhissalomni qarshisida dengizni ikkiga bo'lgan. U o'sha Allohdir. Muhammad sallallohu alayhi va sallam uchun oyni ikkiga bo'lgan. U o'sha Allohdir. Zilzila paytida Umar ibn Xattob hassasini yerga urganda zilzilani to'xtatgan. U o'sha Allohdir. Iso alayhissalom uchun o'liklarni tiriltirib bergan. U xuddi o'sha Allohdir. Nil daryosini oqimini to'g'irlagan. U o'sha Allohdirki, sen unga ibodat ila murojaat qilishingni kutyapti. Fil qalbi shu'a'un yahdini nurul iman sarafini wa bi dhikrika ya rabbi arqa dawman bir ruhi 'aniduni dawman bir ruhi 'aniduni fil qalbi shu'a'un yahdini nurul iman sarafini wa bi dhikrika ya